balıkka geldik. Olla bula. Man dedi hayatta en güçlü rıbakman dedi. Kokondan sizde. Temriyolda öldük lan sen. Allah Allah, kur yarım bin abi, iş mi ya? Şöyle dedi, şimdi ben bu gibi olalım. Sana abi. Reklamanı yok kımmet yalış gire, yok iki gün yalış. Daha gül hovan geldi. İlk de balısı güzel kata karacat oldu gibi. Dakimni so'rag'i tugadimi, quda? Ko'chaga chiqmay o'tiribsizmi uyda? Keng men sizni yerishimni topdim. Men quda xolam ikalamiz xosizga biz batafsil ma'lumot beramiz. Qarang quda. Dakimni so'rag'i tugagan, ko'chaga chiqmay ko'nglingiz g'am, nima qilishingiz bilmay o'tiribsiz. Biz buni yechimini topdik. Mana mashinada bir kirdi chiqdi qilsam deysiz, o'pkangizni pat tugilib ketadi. 7 kun anaqa borishga, 7 kun anaqa qaytishga. 3 kun vaqtingiz ketadi, 3 kun puldan qoldingiz. Men o'zimni xususiy samolyotlarimni yo'lga qo'ydim Rustam Rahmonov aviakassasi bilan. Sizlarni men 7 kun yetalab yurmayman. 1 sutkada shunday olib boraman, 1 sutkada olib kelaman. Ya'ni qadrdonlar, o'z xizmatimizni yo'lga qo'ydi, kirdi chiqdi masalalari bo'yicha dokument so'rag'i o'tib ketganmi, tugaganmi, tugab kelyaptimi? Pulkovdan o'zim lichni jo'nataman. Ehtam bizni xudolar kutib oladi, kirdi chiqdi qildirib, bu yerga qarab jo'natadi. Endi xudoqayni o'zi narxlari bilan chiroyli qilib tushuntirib ketdi. Xudoqay tushuntiring debdi. Demak, qozoq chegarasiga atiga bir kun mobaynida kirdi chiqdi qilish niyatida bo'lgan obunachilarimiz uchun Sankt-Peterburgdan Samara yoki Chelyabinskga orqali tudobratni bilet olamiz. Aeroportga borgandan keyin bizani o'zimizni voditelarimiz sizlarni kutib olishadi. O'zlari bo'ldi, qozoq chegarasiga bir kun mobaynida olib kirib olib chiqib, yana aeroportga kuzatib qo'yishadi. Boshlanish narxi 1000 rubldan boshlanadi. Taksi xizmati alohida 2000 500 yoki 2800 rubldan. Agar qudalar, qudag'aylar biletni oldinroq olib qo'ysangizlar, arzonroq bo'ladi. 13 mingga qarab ketmaydi. 10 mingga ham borib qolishi mumkin. To'ylar muborak. Endi kamera yaqinroq bo'lsin. Agar qaysi bir muammo qiladigan bo'lsa, taksistlarmi, yoqdagi yoki berdagi biletlarmi? Kuttina yiraman. Ey do'stam ekan deb o'tiraman. Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Rahmonov Rustam. Demak, bugun shunaqangi ajoyib joydamiz. Biz baliqqa keldik. Bollar bilan. Og'a Bu kunni juda ham ko'p kutgandi. Montajyor, hamma shu ko'rib turgan videolarni montajda o'g'a qiladi. Men dedi, hayotda eng kuchli rybakman dedi. Xo'zma, hamma narsa, hamma sharoit qilingan. Короче, kerakli narsa, keraksiz narsa hammasi qilib berilgan. To'g'rimi? Bugun baliq ushlaymizmi, yo'qmi? Xudo xolasa. Ha? Xudo xolasa. Xulosa shunaqa, baliq ushlash keldik. Bu yerda mana jami короче shashlik движмиш qilyapman. Yalangoyoq bo'lib olganman. Shu. Baha ham mana O'zbekistondan kelgan. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sizlaringiz sog'lar bo'lyaptimi? Kayfiyatli? Qo'qondansiz, ha? Qo'qondan. O'zingizni bir tanishtirib o'ting. Men ismim Bahodir. Instagramda blogerlik sohasida 2019-yildan beri faoliyat olib boraman. Kan ko'rgan kelyaptilar. Gap yo'q. Bugun endi mana shunaqa chisti aytadiku. Rossiyada ruslarcha dam olamiz. Bu yerda o'zi shashlik qilamiz, og'a akar baliq ushlab, baliq qovuramiz. Qozonlar ham olib kelganmiz lekin. Ushlasak bo'ldi. Shunaqa, paputi siz bilan gaplashamiz, tanishamiz, baliq ushlaymiz. Cho'bilamiz agar kerak bo'lsa. Siz bilan yaxshi tanish bo'laylik. Kimsiz, qayerdansiz, nima ish qilasiz? Men o'zi Qo'qonda tug'ilib o'sganman. Qo'qonda tug'ilib o'sib, hozirda
blogerlardan tashqari O'zbekiston temir yo'llarida ham ishlayman. Ha, ham ishlaysiz, ham blogerlik. Bu blogerlik hobbida. Menga hobbi shu o'zim qiziqishim borligi uchun, shuning uchun shu blogerlik sohasini yaxshi ko'rib shug'ullanaman shu soha bilan. Instagramda, Instagramda, aslan Instagramda. Endi bizda O'zbekistonda Instagram kuchliligi uchun Instagramdan foydalanamiz ko'proq. Nechta podpisingiz bor? 260 ming. 260 ming. Hammasi jivoy, biror marta gifga qatnashmagansiz? Yo, gifga qo'shilganman, bir marta qo'shilganman. Azza ekan giflarga qo'shilganman. O'shanda qo'shilganman. Undan keyin uje chiqib ketdi. Chiqib ketgandan keyin uje yana kontent ishlab, kontent ishlab, shu kontentlardan kelgan obunachilarga 260 mingga erishdi. Reklama qanaqa narxsizda hozir? Hozir Qo'qoncha reklama 500 olyapman postni. Postni 500 dollar. 500, ha. 100 dollar istoriya. Necha pul topasiz oyiga taxminan? Oyiga endi bir bor 10 million 15 million bor so'mda. U oylikdan tashqari shunaqangi narx bo'ladi, lekin prebilni bo'lishi ham mumkin, bo'lmasligi ham mumkin. Bu riskavatda. Biz uchun hozir shunaqa, lekin auditoriya juda katta bo'lmaganligi uchun hozircha shu o'shanga qarab sekin-sekin hozir narxlar qo'yib boryapmiz. Temir yo'lda nima ish qilasiz? Temir yo'lda aloqa sohasida ishlayman, svezda. Svez. Svez, radio svezda. Ko'pchilik aytadi, temir yo'lda ishlaysiz, sizga blogerlik nima kerak bor? Dedi, endi temir yo'l u asosiy ishim, nima? Mani misol oilamga daromadni uzluksiz olib kiradigan ishim. Bu blogerlik meni yaxshi ko'rgan soha. Hobbi. Hobbi, hobbini hozirda birinchi planga chiqarib qo'ydi, chunki ishlagan ishimni o'zim mazza qilyapman. Shuning uchun borgan sari yoqyapti, yoqmaydi, dozasini oshirib borasiz. Xuddi shunaqa narsa bo'lyapti, deganda. Temir yo'lda oylik qancha? Oylik hozir 4,5 million, 5 million oylik. 4,5 million, 5 million. 5 million. 5 million oylik. 5 million oylik. Qo'lga tegishi 4,5 million, 4 million tiyadi. Zaj temir yo'llardan ko'ra blogerlikda ko'proq pul topasiz. Ha, ko'proq pul topasiz. Ili o'zingiz yaxshi ko'rgan sohaga ko'proq qarayotgansiz, ko'proq olay o'sha haqida o'ylar ekansiz. To'g'ri, bizda temir yo'lchi bo'lishimga ham sabab o'zi. Aytib o'tay. Temir yo'lchilik bo'lishimga sabab oilaviy temir yo'lchimizda. Ayam, uydagilar, tog'amlar hamma temir yo'lda ishlashgan. Shuning uchun bizga hali shuni to'g'rilasa o'g'il bola biz to'g'ri temir yo'lchi bo'ladi dedi. Oilaviy kasb. Oilaviy kasbda, shuning uchun men xolaymanmi yo'qmi temir yo'lchi bo'lganmiz. Endi yomon emas, rizq Allohdan baribir. Rizqimizga yarasha shuni. Shu yerda savol tug'iladi. Siz temir yo'lda ishlayapsiz, lekin Instagramga videolar qilyapsiz. Oila tarafdan birorta bir sanga shu kerakmi? Ha, bu o'rinli nuqta. Chunki temir yo'lchi qana inson hamma tasavvur qiladi, formada yuradigan, jiddiy, ertalab soat vaqti 6 da turadi, 7 da ishda bo'ladi, o'zi 5 dan keyin ishdan bo'shaydi, shanba-shanba akpolojni dam oladi. Shunaqa tasavvur qiladi-da. Yo'q, meni ishim unaqa emas, meniki ketaveradi, farqi yo'q ishimga. Bu shuning uchun men buni blogerlik sohasini tanlaganimdan keyin o'zi menga hamma bachkana, eng yomon so'z bachkana. Imminni meni yumush. Hamma kim uydagilarmi yo? Endi birinchi bo'lib o'zi uydagilar. Boshlaganimda men sahnaga chiqib yurardim. Birinchi bo'lib sahnalarga chiqib. Maktab payti. Ha, maktab paytida, kollej paytida KVN guruhlarimiz bo'lardi. KVNda sahna ko'rinishlar qilib, shu konsertlarga qatnashib yurardi. Shundan keyin endi sahna bitta bilgan bo'lsangiz, hali KVN sohasi bitta pastga tashlandi. O'shanda hech qanaqangi KVNlar uje kirmay qo'ydi odamlarga, konsertlar atmay bo'lib ketdi. Bu karantin paytida vabshe ommaviy yig'ilishlar to'xtadi. Shuning uchun biz Instagramga 2017-yil video joylashni boshlaganmiz. 2017-yil jamoaviy bo'lib 4 ta balla boshlaganmiz. To'xtami? Bul-bul telefon, qarochi gopstop. Chiqadi, o'ynasin bizga. Baqvat. Kachur. Akalar shu kerakmidi, shu seriyozni tushuntirsalaring, men o'zim bilardim, berardim aka, qilish kerakmi shu narsa? Alash, shu narsa yeydi deb o'ylaysanmi? Yeydi-da aka, voy, nima yemaydi? Mingta podpischigim bor degan gapdan zo'ru? Azxon, Ilyor, men, Alisher, to'rt kishi. To'rt kishi boshlaganmiz, o'shanda o'zi Qo'qonni o'zida 2000 ta auditoriyaga ega bo'lganmiz. 2000 ta auditoriya birinchi reklama olganimiz Media Park reklamasini olganmiz. Dani. 500 ming so'mga. U biz tasavvur qila olmayapmiz, chunki biz hali KVNdan bo'sh qolganmiz.
sahnada nimadir qilish kerak, g'oya qilish kerak, boshqa qilish kerak. Odamlarni jo'shqinli bo'ladi. O'shanda sizlarni video qilamiz, videolar ketyapti. Undan ham ko'proq arkadaşlarım, operatör bo'lardim yoki aktyor bo'lardim. Lekin qiziqish ketyapti. Reklama chiqyapti bizga. Shu reklama olsa bo'ladi bunda. Pul topsa bo'ladi, deyapmiz. Shundan keyin 500 ming so'mga reklamani olganmiz. O'zimizni xursandmiz, pulimiz bor bizda. O'sha dalshi yana dalsh ketdi. Birinchi bu o'sha sahnalarda yurgan paytimizda hali shunchaki havas yoki kollej paytida borib yuribdi-da degandaqangi tuyg'u bo'lgan, jiddiy qarashmagan. Kirayuribdan ommaga chiqmagan uchun o'sha zaldami konsert, zalda misol qoladi, 1-2 kun gapiradi, o'sha esdan chiqadi. Internet degan narsa chiqqandan keyin bu narsaga kirib bordik, o'sha videolar olishni boshlayapmiz. Birinchi bo'lib uydagilar, sen normalni joyda ishlaysan. Senga nima kerak bu narsani? O'zimni yaqin uyimdagilar shunaqa deyapti. Endi o'zimni tog'amlar va tog'amlarim endi ancha jiddiy odamlar, ular nima qilyapsan? Sen bu axir narsalar o'rtog'im menga ko'rsatib, jiyaningni qara deyapti. Degan narsalar ham bo'lganda, endi iloji yo'q. Har tomonlama gapiriladi, kerak bo'lsa o'rtoqlar ichiga borganingizda bizni videoga olaman, blogercha. O'zidan nimadir yasab olgan blogercha kelyapti. Hozir metta vayn olasanmi? Vayn so'zi hali qo'pol so'zga o'xshab tuyuladi-da. Ana vaynchi kelyapti hozir, vayn oladimi deb aytdi. Bizni ham bir nima qilib yuboradi hozir. Kamerani ol, boshqa qil, u men video olish niyatim yo'q. Prikol qiladi-da. Keyin borgan sari kontentlar ko'tarilib, 2019-yilda o'zimni faoliyatimni boshlaganman, o'sha komandadan tashqari. O'zim uchun harakat qilib, o'zim uchun kontent qilib, o'zim uchun obrazlar yaratishni boshlaganman. O'shandan keyin uyga bitta ikkita reklama olindi. Sovg'a salomlar hali keladi blogerlarga nimadir. Keyin o'g'lingiz bloger bo'pti. Sa, yaxshi. Bizga dahot bo'l pul kiryapti. Keyin temirollar misol aynaqangi paytlar bo'ladi, qiyinchilik paytlar bo'lgan paytda oilalarda zaddishkalar bo'ladi-da. Endi baribir har birta korxonada bo'lsa kerak. O'shunaqa holatlarda blogerlikdan kelgan pulni uyga olib kirilib, obizatni ko'rsatiladi. Mana buni pul. Chunki menga nima kerak? Menga uydagilarning ishonchi kerak-da, birinchi bo'lib. Ijod qilishim uchun uydagilarning ishonchi kerak. Uydagilarning ishonchi bo'lmasa, to'g'risi hech narsaga qo'l bormaydi-da. Nima qilasan shu ishingni degan gap bilan chiqib ketsangiz, rostdan nima qilaman, nista. O'sha kontentga xoqish bo'lmaydi. Birinchi bo'lib bizni o'zi kulgili shu yumor sohasida kayfiyat. Kayfiyat. Sizning asosiy yo'nalishingiz yumor. Ha, asosiy yo'nalishim yumor. Yumorda olamiz. Endi biz o'zimiz yumorist bo'lganimiz uchun, shuning uchun yumor sohasida. Odamlarni kuldirishdan ko'ra, yig'latishdan ko'ra kuldirish qiyinroq deb o'ylayman. Shunaqa. Yana kuldirishni hech qayerda o'rganib ham bo'lmaydi. O'rganib ham bo'lmaydi. Bu talant, ilm bo'lsa. To'g'ri. Shunaqa. Siz o'zingizni qayerda ko'ryapsiz? Siz ko'proq blogermi yoki temir yo'lchimi? Men endi borsam Xo'jayli haydab yormasak ishda. Ko'rib olsa. Ya men endi o'zim ishimni 10 yil ishladim-da. Shu soha bo'yicha haqiqatdan mutaxassis bo'lib yetishdim. Men film shunaqa bitta ishni boshladimmi, o'sha ishda eng yaxshisi bo'lmaguncha harakat qilaveraman-da. Endi shu o'zimni sohamda normalni o'rvinga chiqdim, o'rta bo'g'i rahbari bo'lib ishladim, o'z xohishim bilan ariza yozib, o'zim oddiy ishchi bo'lib ishladim. Nimaga shu kontentlarim qolib ketyapti turganligi uchun. Kelajakda endi men blogger bo'laman. Sababi o'zimni soqqa sho'rmayman. Pul muhim emas, aka. Yo, pul kerak, to'g'ri, baribir kontentingizga, oilangizga pul kirmasa baribir ijod qila olmaysiz. Lekin mana bu yerda narsani baribir nima deydi, ijodkor insonsiz bilasiz baribir. Mana bu yerda narsani bosib bo'lmaydi-da, to'g'risi. Qaysidir sohaga ertalab uyqudan shuni ko'zingizni ochib turib, sirasi men bugun ishga boraman. Demasiz u ishda ishlash kerak yo, to'g'risi. Shunaqa. Lekin ishxonamdagilar hammasi yaxshi. Kollektivimiz zo'r. 10 yil ishlagan bo'lsam, hamma yoqqa Xudoga shukr. Blogger bo'lmasam ham shunaqa hurmat qilishadi hammalari. Hamma bilan muomala zo'r. Blogger bo'lganimdan keyin biz ishxonada blogger ishlaydi. U ishxonadan ham qanaqangdir reklamni roliklar bir narsa so'rashganmi? Men ko'pincha endi davlat korxonasi bo'lgani uchun aynaqa har xil kanallar bo'lsangiz, xalq so'zi, keyin yana shunaqa kanallar bo'ladi.
birorta bizni ishxonamizda kamchilik bo'lsa, kimdir fuqaroni birortasi aytgan bo'lsa, shuni videoga olib ijtimoiy tarmoqlarga joylab yuboradi. U keyin katta pretenziya bo'ladi. Nima bo'ladi? Menga murojaat qilishadi. Men hali nima deydi? Haligi raddiya video deydimi? O'shunaqa videolarga yordam beraman. Katta tadbirlar bo'lsa, shuni telefonda o'zim olib montajlarigacha qilib, boshliqlarga yoki akalarga tashlab beraman. Ko'rib, ishinglarmanmi seni? Chunki operator montajchilar ham qo'ldan keladi. Malavis. Bu o'zimizni go'sh do'konining go'shi. O'zimiz so'yib, mol halol sotamiz-da. Panirovkalar ham o'zlaridan shkili. Shu magazinni o'zidan qilib berishdi deb. Go'sh. Sosni. Shaharda ikkita joyda go'sh do'kon bor. Halol shunaqa shashlikni ham birdan tayyorlab beradi. Bu xodi ya'ni kuskovoyi yana lulasi ham bor. Tayyor magazindan qilib bergan. Uni ham pishiramiz. Yeb qo'yamiz. Nima yeysiz? Yangi. Qaki yeysiz? Hali birinchi bo'lib tabiatga gap yo'q. Manzarada bu vashi zo'r ketyapti, to'g'risi. Alo! Hey, Nuson pochchi? Men baxtimdi, mana Zvezda metro, Lensa metro 103dan topdim. Shira, o'sh bo'lmadi, shira mana yerda qasobchilik qilyapman, endi nima bo'yapti? Toza toza halol. Yinasi o'tmagan mana qo'chqorchalar, yinasi o'tmagan ho'kizlar so'yibapman, bastirib. Kuchni bilasiz-ku, bir tiyib og'daryapman. Yig'ishtir telefonni ishtiqir. Bo'pti, keyinroq gaplashamiz. Umar, hali ishchilar chaqiryapti, ishchilar. Bo'pti. Nima uchun telefonda gaplashasan? Chaqqon-chaqqon. Bo'lay, chaqqon-chaqqon kel. Chaqqon-chaqqon deb bitta tovuq sonini ko'tarib o. Laziz, endi go'shtdan vash momma jo'q. Kelolmayotgan bo'lsa, shuni onlayn saytga kirib turib, zakaz bersan, shuni onlayn to'lov qilasan, olib borib beraveramiz. Dastavka ham bor. Peterda nima qilib kelasan deysanmi? Hozir. Senga hozir rasm tashlab beraman, shuni olib boraman. Hali bu reklama yoki boshqa narsa emas. Haqiqatda zo'r narsa, zo'r deyiladi. Maza. Yo'q, yumshoqda. Kuz qo'y bo'y, shunday. Obrazlaridan bittasi bu Xo'ja aka. Shu obraz haqida bir gapirib bersangiz. Endi bu obrazda birinchidan hali eng tanqidga uchragan obrazlarda, lekin haqiqatdan obunachilar tomonidan yaxshi qabul qilinadi. O'zi ko'chada ham Xo'ja aka. O'zi bu misol hajga yoki umra safariga borib kelish juda ham katta baxt, ilohim hammaga nasib qilsin. Endi bu birinchi bo'lib men shu narsani so'rashingizni kutib turardim, to'g'risi. Chunki tushuntirib berish kerak-da, baribir bu narsani tushuntirib berish kerak. Imminni hali din ustidan kulyapsan yoki boshqa narsa qilyapsan deb katta-katta insonlar, ilmli insonlardan ham hali dakkila eshitdik yoki kommentariyada nagli qarg'avoradi odamlar. Xudo jazoingni bersin, bir nima bo'lsin. Endi to'g'ri, baribir hammasini o'qiymiz-da kommentariyani. O'qiymiz, hali o'qib turib rostdan noto'g'ri ish qilyapmanmi deymanda, lekin men tushuntirib beraman shu narsani. Aniq bu dinni ustidan kulish yoki imminni birorta emas, общий aytilmayapti-da bu yerda. Imminni qaysidir sohada kimdir xato qilsa, mana shunaqangi obraz olib chiqilyapti. Shu xatolarni faqat yumor tomonlama chiroyli qilib tushuntirilyapti. Hoca aka bu. Hoca aka endi bor-da, va shunaqangi misol o'zidan boshqacha odamni yasaydigan yoki o'zini savdosi uchun yoki o'zini foydasi uchun shu narsalardan foydalanish noto'g'riligini ko'rsatib berish maqsadida olib chiqilgan. Hayb bo'lib yanada
Şu prosmotorlar normalde. Aynı hocağa obruzu. Aynı 1 milyon 700, 2 milyon, 3 milyon yakarıp gittiğin prosmotorlar bu. Şimdi belki şu narsa kendidir yarışken mi hangi ya uzunu topken mi şu narsa de. Adam doğrusu. Instagram'da atmet kak koyama bunu ötüp görüyle. Gözüyle bulasak ki. Ama hakkı da gerçekten. Doğru. Görmesel en çünmesiyle var. Şimdi bu obruz kanay payda bugün? Bu obruz... Mani shu bir ikkita tanishlarim bor edi. Shunaqangi ishlab telefon purishli qiladi yoki o'sha mashina bilan shug'ullanadi. U mashina ham qanaqa o'ziniki bas, o'sha kimdandir oladi, u qiladi, bu qiladi. O'rtada turib haligi kelgan odamlarga endi shunaqa gapiradi, bu hali aratorlikda, haqiqiy qobiliyatda shunaqa gapiradi. Hali mashina men sotib olgim keladi, pulim yo'q. Yoki telefonni bir oladi, oldi sotdi qiladi. Mana shunaqangi narsalar, lekin ko'pi yolg'on. Mana shu narsa uchun men hali o'zimni nima hazm qilolmadim shu narsani. Juda ham ko'payib ketgan hozir. Misol yolg'on gapirib savdosini. Endi baribir yolg'onmi, to'g'rimi, lekin savdo bo'ladigan bo'lsa bo'laveradi. Shuning uchun men shu odamlarni ko'rib turib ko'p emas, bor arada bor shuna odamlar. Shuning uchun imminni shu odamlarga qaratib, hali jahlni ustida qilingan obrazda bu. Sababi chidalmayapman-da, qanday bularga tushuntirsa bo'ladi. Baribir qo'limizda auditoriya bor. Bu narsani ko'pchilik noto'g'ri tushunyapti, lekin to'g'ri tushunib turganlar ko'proq. Shuning uchun prosmotrlar ham baland. Yiyapti. Ha, yiyapti. Endi imminni bunga yotib olish nima emas, baribir ko'p obrazlar ko'p, lekin hozir mana Mumin bilan bir keldinglar-da sizlar, to'g'rimi? To'g'ri. Mumin sizdan keyin ochgan Instagram'ni. Ha, ancha keyin. Lekin auditoriyasi ko'p, prosmotrlari ko'p. G'ashingiz keladimi yo'qmi? Yo'q, endi meni to'g'risi birovga nisbatan qalbimda yomonlik yo'q. Endi to'g'ri, baribir har bir insonning qalbida hasad degan narsa bo'ladi, boshqa narsa bo'ladi, lekin Muminga nisbatan yoki boshqa blogerlarga nisbatan umuman men hasad o'ylamayman. Lekin men haqimda gapirilgan gaplarni qattiqlari ham bor, lekin. Qanday qatiqlari? Endi o'zimiz yaqin insondan chiqqan gap, endi u ham men to'g'ri boshqalar aytib berganimda, boshqalarning orqasida ishlab, qolganlarga yordam berib, poni postanovkada yoki kadr ortida ishlaganman. Keyin o'zim soham blogerlik sohasini boshlaganimdan keyin bu, короче, nima desa bo'ladi, tushuntirib berolmayapman, xullas. Qakiyiz? Ha, 1 million auditoriya bo'ladimi, 10 million auditoriya bo'ladimi? Men bu insonni bloger sifatida qabul qilmayman. Men uchun hech kim emas. Nimaga? Endi nima sabab bo'lgan bilmayman, men yoki orqada ishlab yurgan paytimda hali bu odamni masalan qo'lidan hech narsa kelmaydi degan tuyg'u bo'lganmi u insonni qalbida? Menga shu gap yetib keldi-da, to'g'risi. Lekin o'zi ham ko'rgan, ko'rib turgan bo'lishi mumkin. Rostdan qattiq xafa bo'lganman. Shu gapdan qattiq xafa bo'lganman. Endi baribir bor o'zimiz yaqin inson, lekin bloger ham. Ha, blogerlik sohasi. O'ylab bormi yo'q? Yo'q. Bu tuhmat emas, bu haqiqat. Bu shu gap imminni aytilgan, 1 million bo'ladimi, qancha bo'ladimi? Lekin inson harakat qilsa baribir hammasi bo'ladi deb o'ylayman. Endi mo'minga kelsa, mo'min to'yiga kelsa, endi mo'min to'y haqiqatdan qattiq mehnat qildi. Mani buni temir yo'ldagi ishim borligi uchun ba'zir vaqtda kontentlarga vaqtim bo'lmay qoladi-da. Endi ba'zi inson jismoniy charchaydi. Ishdan kelaman, boshqa narsa o'ylamay qolaman-da. Miya bo'sh bo'lmaydi. Keyin iloji bo'lsa shanba yakshanba kungi orzuq kunlar, vaqtni kunlarimga qiladigan bo'lsam, yo dam olish kerak yoki kontent ishlash kerak. Shunaqangi bir qiyinchiliklar bo'lib, arada 1 yil 1 yil perereq bo'lib ketgan. Toshkentga boraman, Toshkentda ishlayman, ijod qilaman. Endi profilni ko'tarilganda yana bitta tashlanadi, bo'sh qo'yib yuboriladi. Mana shunaqangi narsalar ko'p bo'lgan. Shuni hisobiga auditoriya ichki yig'ilish qiyin bo'ldi. Kech bo'ldi. Blogerlikni boshlashdan oldin вообще. Ya'ni istisno hech kimda pul yo'q. Boshlash вообще qanday bo'lgan? Boshlash birinchi bo'lib iPhone olish bilan boshlanganda, o'zimiz mana shu profilimni ochib turib iPhone olish bilan boshlangan. X telefonim bo'lardi. O'sha X ni ijod qilishni boshlaganmiz. Kachstvalar kirib, o'zi kachstva kirgandan keyin yanada ijodga qiziqish paydo bo'lgan. Endi to'g'ri, buni oyligimni yig'ib-yig'ib, hali oz-oz qilib yig'ib bo'lsa ham olganman shu narsa. Chunki bu o'sish bo'lmasa ekan, baribir nimadir olmasangiz, texnika bo'lmasa yoki o'sha ish faoliyatingizga kerakli narsa bo'lmasa, o'sish bo'lmasa ekan. Lekin hali vaqt keladi, ijod qilasiz. Men
profilimga kirib ko'rsa bo'ladi odam. O'zimga misol eng yoqqan hali mehnat qilingan videolar ketmaganda, lekin hali yengil bunday qilib olib o'tirib olingan narsa prosmotr balandda. O'sha paytlarda deydi bo'ldi, men yig'ishtiraman garchi, reklama yo'q, yillab reklama yo'q vaqt kelsa. Arzigan mi shunaqa mi? Bo'lay yig'ishtirib o'raman shu. Shu ham ish bo'libdi. Ko'p bo'lgan endi aslan uydagilarni gaplari misol uchun bekorchilikda qanga qarashganda misol qachon o'zi pul keladi. Yuribsan, bir yil bo'ldi, 2 yil bo'ldi. Na birorta daromad bo'lsa, boshqa narsa. Undan ko'ra o'zingni mana shu ishingga qattiqroq mehnat qilib, tepaga ko'tarilsang bo'lmaydimi degan narsalar keyin o'ylab turib, haqiqatda menda emasmikan degan tuyg'ular o'tadi. Birinchi bo'lib baribir omadda. Alloh bermasa qiyin ekan to'g'risi. Hali to bersa bo'lib ketaveradi. Lekin mehnatini qilyapmiz. Xudolasa mana bu yil ancha sezildi. Mana shu TikTok rizlardan keyin ancha tanilib, ko'chada odamlar ko'rsa shobiz bilan bo'lsa, "Hoja aka" deb qo'yadi. O'shanaqa narsalardan bo'lib, hozir mana Xudoga shukr reklamalar ancha ko'payib qoldi. Men prinsipim borda, reklamani yo qimmatga olish kerak yoki tekinga olish kerak. Arzonga ishlashni xohlamayman. Shuning uchun bitta narxda turdim. Chiqsa chiqmasa chiqadi reklama, bitta narxda olaman. O'zi yo'q, olmayman, kerak emas. Mayda pulga olmayman. Chunki men mehnat qilganimga arzimaydi. Faqat ijod. Shu. Ye, ishtima qolmabdi. Biz hozir baliqlarni ovqatlantiryapmiz. Qorni to'ysa, yeb chiqishimiz. Atak tutish niyatimiz yo'q. Yo'q, prosta ovqatlantiryapmiz. Ehson dedi. Ehson. Ehson. Ana kontent. O. Tutay o'g'il. Ha? Yo, uzilib ketishi mumkin-da, krichok. O. Ana. Reis bor. Reis. Ana. 1.5 kilo yes. Yes. Ha, undachi. Chiqib qoldi. Tochini. Ha, chiqib otib ketdi-da qalmoqdi. Yo'q, ha? Bele. 1.5 kilo yes. Oziq yomon bo'ldi-da. Siz qalmoq tashlab ketdingiz, uni olib boraman desa qalmoq ketyapti o'zi. To'rdiyapti, og'irdi, lekin mana shuncha bor edi, 1 kilodan oshiq edi. Chunki qalmoq ko'tara olmadim, nima? Nimaga? Og'ir. Yo, seriozmi? Bale. Hozir emotsiyalar juda qattiq bo'lyapti. O'zi balog'i zo'r narsa, miyani davolaydi, ayniqsa ijodkor uchun. Ijodkor uchun nima olib turish kerak? Nima ko'tarib chiqarmadingiz o'zi? Bilmayman, chiqarmadim-da. O'zi ana qalmoqni olib ketganda, olib ketib turgan ekanda, men tortdim, urayapman, o'zi сразу bo'sh bo'lib qoldi. Chiqib ketdi-da. Chiqib ketdi, сразу bo'sh bo'lib qoldi. Men u tarafga qarab yugurdim, u yoqda ham bir baliq ushladik. Men nima sachogida shunda olib yuguraman desam, qalmoqni chuzoq qilib ketib qoldi-da. Qo'yib ketib yuboradingiz. O'zi yana tutamiz. Bar tutamiz. Ilojimiz. Tashab olib chiqib beraymi? Eng katta reklamni kontrakt necha pul olgansiz? Eng kattasi shu 3 oylik kontent bo'lgan, 1.5 ming dollar olganman. U ham o'zimni yaqin insonim, shu Umra kompaniyasi bo'lgan. O'shani olganmiz. O'sha kompaniya bilan ishlaganmiz. Kompaniya bilan ishlab, 3 oy davomida yaxshi rezultat berib, o'shan bilan ishlaganmiz. Hozirgacha endi faqat shu mayda-mayda narsalar bilan, endi kelajakda xudo xolasa katta-katta kompaniyalar bilan shartnoma qilish niyatlar bor. Xudo xolasa. Niyat bo'lsa, hammasi bo'ladi. Shunaqa. Hali endi boshlayapsiz-ku, to'g'rimi? Ha, endi boshladim. O'zi 1 yil, 2 yil bo'ldi. Imminni shu sohaga qattiq fokus qaratganimga shu 1-2 yil bo'ldi. Lekin ayniqsa mana shu yilda rezultat berishni boshladim.
qolgan yillar aytdimi, hali uzilish shu ko'tariladi, pastlaydi, ko'tariladi, pastlaydi. Mana shunaqa narsani endi yo'lga qo'ydim, rejimni yo'lga qo'yib oldim. Kontentlarimni oldindan yozib, keyin o'sha kontentlarni asosiy olishga harakat qilyapman, o'sha rezultat beryapti. Imni yozib ishlanadigan narsa. Ideyalar qayerdan olasizlar? Men ideyani ko'proq o'zim qilaman, g'oyani o'zim qilaman. Men kuzatuvchimanda, misol mana aytayapman-ku, haligi hojaka obrazini ham odamlarni kuzatib turib, o'sha narsa kallaga kelyapti-da. Ha. Kontent ko'rasiz, boshqa ko'rasiz, "Ey, bu bunaqa narsa qilsa bo'ladi, bunaqa narsa qilsa bo'ladi" deb turib, o'sha tomonni har birta voqeani men yumor tomonini o'ylayman-da. Yumor tomonini o'ylab, shunaqa qilib sekin g'oya qilamiz. Yosh blogerlarga yoki vobshe bloger bo'lmoqchi bo'lgan bolalarga nima maslahat bergan bo'lardingiz? Hozir bloger bo'lishda o'zi ham vobshe qiyin bo'lib ketdi, to'g'risi. Chunki raqobat, qanaqa raqobat? Instagramga hamma algoritmga rekomendatsiya ochib, oddiy bitta video qo'ysa, ma'nimi, ma'nisizmi video qo'ysa, million prosmotr bo'lsa, bo'ldi, men blogerman. Yo, bu noto'g'ri bu narsa baribir. Har bitta narsa tajriba, keyin o'sha ko'rsatilib turgan videolar auditoriyaga nima manfaat beradi? Misol uchun shunaqangi narsani tavsiya qilaman. Hisobingiz sizdan nimandir qaysidir kontentni ko'rmoqchi bo'lgan odam o'sha ketqizdirgan vaqtini bekorga sarflamasin degan bo'lardim. Siz shunaqa narsa qilingki, mayli, misol 1 million ko'rmasin, 500 ming ko'rmasin, lekin bir 10 mingta ko'rsa ham, lekin o'sha 10 mingta odam siz yaxshi ko'rib ko'rsin-da o'sha narsani. Mazaqsin. Ha, mazaqsin. Reelsdan chiqib qolsa shunchaki ko'rmasin-da, mana shu bola kontentni yaxshi qiladi desin. U xuddi mana shu narsani aytib qo'ygan bo'lardim, agar sizlar kontent boshlamoqchi bo'lsalaring yoki blogerlik sohasiga qadam bossalaring, birinchi bo'lib g'oya. G'oya. G'oyani zo'r qilib olg'a bosish kerak, hamma narsa qo'ldan keladi. O'z kimlarni kuzatasiz Instagramda? Men Instagramni birinchi bo'lib rahmatli Farhod Farhodmannovni kuzatardim. Mittime jamoasi, Mittwine jamoasini ular bilan shaxsan tanishimiz edi. Endi rahmatli o'tib ketdi, yaxshi inson edi. Abovans bilan, Bekwans bilan, bular bilan ancha qadrdon bo'lganmiz. Inson sifatida men qattiq hurmat qiladigan odamim Abovans, chunki u inson misol o'sha paytda biz chiqayurgan paytimizda urveni ancha baland edi-da. Biz yoniga borsak, chiroyli kutib olib, bizga maslahatlar berib, ko'p paytda motivatsiyalar bergan-da odam. Kontentni pastlatgan paytimizda sizlar nimaga ishlamayapsizlar, yaxshi ketyapsizlar, harakat qilinglar deb motivatsiyalar bergan. Shu inson kuzataman. Hozir nimani kuzataman? Nimada? Qazaqlardan kuzataman, Sekavayns kuzataman, juda ijod yoqadi. U yumorda, yumor, yumor juda boshqacha inson. Juda kuchli, haqiqatdan men maza qilaman, komandasiga ham maza qilaman. O'zbekistondan shu mittilarni kuzataman, haqiqatdan muxlis bo'lib kuzataman ularni. Farhod Mannovni haligacha ishoni profiliga kir videolarni ko'raman-da. Oxirgi videosi bor, ko'rganmisiz? Yo'q, oxirgi. O'sha oxirgi videosida haligi tipa kiyinib qo'yadigan malla bor-ku. Bratlar ko'chada yuradi-ya. Qanaqa ustivosh kiyib olsa, u hech qancha qimmat va skitka dedi. Xuddi shunaqa narsa. O'sha videosi vobshe zo'r chiqqan. Yana dalchi obrazlar kam qilardi, ko'proq Fox Lobekka qaratilardi, lekin oyda yilda bitta video chiqarardi, lekin zo'r video chiqarardi. Moshina video chiqarardi. Haligacha ko'rib boraman. Sankt Peterburgga kelib turinglar. Allohga rahmat shunchalik. Biz kelganimizdan beri ancha odamimizni kutib olib, biz uchun harakat qildi. Hammalariga rahmat aytib qolamiz. Shu videoni o'zlari ham ko'rib turishadi. Aka, sizga ham rahmat. Chiroyli suhbat bo'ldi. To'g'risi, men hali siz bilan gaplashib o'tirib maza qildim, to'g'risi. Hali intervyudan ham ko'ra ko'proq samimiy suhbat bo'ldi, o'ylayman. Shunaqa. Qanaqa. Bu yerda mo'minjonlar ham kelgan. Xo'sh, shu ketishda sizlar chiqib ketasizlar O'zbekistonga. Realni. Mashinani bir ko'rsating. Shu ketishda mana shu mashinada Qo'qonga, ha? Qo'qonga. Krasavch. Shu ketishda mana shu toychoqda Qo'qonga chiqib ketiladi. Bu tepasida nima bu? Yaramiz. Ha, da. Bu qizig'i 5 ming km bizni olib ketdi. Olib keldi vaqa. Endi bu yana olib borish ham kerakda. Olib ketadi bemalol. Xudo xolasa. Hali mehnatni ko'p qiladi. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Gap yo'q. Sizlarni ko'rganimdan xursandman. Sankt-Peterburgga kelsanglar, obязательно kirib o'tinglar. Xudo xolasa.
Sizlar uchun eshigimiz doim ochiq. Bu safar endi uylanib. Uylanishga ketyapti-ku. Xudo xolasa. Endi aka bu kunlar g'animatda. Endi keyin to'ydan keyin keladimi yo'q? Kela olmaydi kanish. Qiyom. Kela olmaydi. Qayerda? Uylanish mazza deb o'ylayapti. Ay. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Oq yo'l sizlarga. Yaxshi yetib boringlar. Qiyinchilik biror narsa bo'lsa telefon qilinglar. Obязательно qo'limizdan kelguncha yordam qilamiz. Kelib turinglar. Yig'sig'i bo'lmasin xayrlashadigan paytimiz. Gap yo'q. Omadinglar bersin. Sog' bo'ling. Rahmat. Mo'jon, sog' bo'ling. Ishkallar orsallar. Baha, mo'jon, yaxshi boringlar. Oq yo'l sizlarga. Krasavchik. Podpiska bo'linglar, vot ikkita akkaunt. И oq yo'l tilab qolamiz. Yaxshi yetib boringlar. Rahmat. Yaduşi. Yevropalarda ko'rishaylik. Xudo xolasa. Faqat dam bo'lishdi. Demak, ilhom ham keldi. İkkita qarmoq yana O'zbekistondan qavm dorimiz. O'zbekistondan patir, Samarqand non. Prem O'zbekistondan kelyapti. Va Odil meni shopirim. Postoyanni qatnaydi. Bu sini maksa bo'lak shipillab borib kelaveradi. Telefon nomeringizni ayting. Kimgadir. Mana bu ekranga qo'yib qo'yingizlar, mana bu yerga. 8961 804 5059. Любой нәрсе. Bu Samarqandga borasiz-da? Samarqand. To'g'ri Samarqand borasiz, Samarqandga kelasiz. Toshkent, Samarqand. O'tib kelaverasiz. Farqi yo'q. Meni masalan necha yildan beri birga ishlashib kelayotgan shoferim. Buniki krasavchik. Hozir mana yana ikkita qarmoq qo'shildi. Ha, baliq ushlaymizmi? Ushlaymiz. Lekin mashina ondan bitdi. Real keldi. Realni men qiziqmayman. Baliq ushlashganmi? Yo'q. Alkogolsiz, ayollarsiz, tulki erkaklar komandamiz bilan bir dam olish bugun. Dam olish. Chotki, mayovka, короче, og'a bitta baliq tutdi, paka rezultat emas. Og'a bitta baliq. Ya, u ikki kichini hisoblanmaydi u, manodaginada u. Yana tutish kerak. Tutmasa, og'a hamma rasxati bo'yniga. Kerakmaydi, radnoy. Kerakmaydi. Brat, men bilan o'zi yetib tutdi, brat, problemam Xudoyda. Kerakmaydi ishniga. Beda syomkati olaver radnoy, syomkatmak kerakmaydi beda. Jamat og'a nima qilyapsiz? Bu Jamat og'amiz bo'ladi. Assalomu alaykum. Qayerdansiz? Necha kelsiz? Necha marta ergatdi? E, uylangansiz. Hali uylanmadik, aka. Hali uylanmadik. Hali uylanmadik. Olov yoqishga harakat qilamiz. Shashlik qilamiz. Shashlik qilyapmiz. Bugun shashlikka yetishdim deyman. Bu Odil bo'ladi, bo'ynab. Videoni boshidagi biz kelgan paytda meni Odil olib keldi. Samarqand. Meni Odil olib keldi. O'zbekiston Rossiya taksi qiladigan shofyor. O'zimda ham akam, ham ukam. Ukam deydi, voy mazga. Ham akam, ham ukam. Radnoy. Da. Alavor radnoy. Qisqasi. Shoh, keqani seni ham bir kadrga ko'rsatib ketaylik, uka. Mana Shoh. Hammaga assalomu alaykum. O'zimizda komandamizni yangi ishtirokchisidan nima deysiz? Alekingiz siz ham? Shoxda men bir 6 yildan beri men taniyman. Nimaga deganda men bloger emas edim u payti. O'sha bloger bo'lmay, o'sha oldindan meni taniydi. O'zimni ham ukam avvaldan taniyman. Komandamizga bir kishi kerak edi. Shoxni oldik. Mana Ali masalan, o'zi ham harakat qildi odam topishga. Keladi, bizga yoqmaydi yo unga yoqmaydi. Biz Aliga taklif berdim. Meni bir ukam bor, yaqin avvaldan taniyman. Olib kelaman, ko'rasiz. Ma'qul kelsa unga, sizga. Endi Ali nima deydi? Masalan, karabildi kemani ruli Rustam akamda bo'lsa, Rustam akamdan keyin mendan keyin Ali, Alidan keyin qolganlar. Masalan, men ham Rustam akam ham ofisga kuniga bir kelsak kelamiz, bo'lmasa kelmaymiz. Nimaga deganda shu bolalar mana eng glavni Ali hammani nima deydi? Hamma ответственность. Nima degani? Hamma jarayonni bo'yiniga olgan inson mana shu bo'ladi. Olib keldim, Alini tanishtirdim, Shohni Aliga, Alini Shohga tanishtirdim, bir-biriga ma'qul kelgan. Qanday bizni komanda mana shu shiningda ayt. Masalan, chotki. Birinchi kuni kirib kelding, ko'rsatdim senga, ikkinchi kuni kelding. Mana kecha endi oylagini qancha berganimni aytmayman, siz Ali ham xabari bo'lsa kerak. Oylik berdim bunga. Hali bir oy ishlagani yo'q. Endi oylik berdim. Nima deganda, oilasi bor, farzandi bor. Nima deydi? Sen borini ayt, bizni komandamiz.
Komanda вообще идеальный. Булмаган ерларым өргөтүшүп, яхшы өргөтүшүптү, то есть, ну, всё чётко. Да. Всё хамасы хала алдында. Уже аке-уке болуп, мына пикникке келдик, как бы. Брат Өзбекстандан қауын торғызып келген екен. Рустам акалай кесип чётки кылып азап барып. Энди битта маслахатым, бошида хам оша кадр у пайта кадр бўлмаган, оша пайта кадр деб ҳам айтганман. Қўлингда биз тўғрилаймиз. Бўлди. Оммага олиб кирамиз сени. Масалан, биз сенга хунар беряпмиз. Бос далша? Конечно, брат. Соққангдиқи нима дейди? Рози бўлсанг биздан бўлди. Ҳа, бўлди ага. Ўзбекистондан қовун билан тарвоз олиб келган. Ўзбекистондан келган қадрдонлар. Россияники эмас, ё бошқа жойдики эмас. Эминдан юл юрса ҳам мул юрди деб Ўзбекистон деган жойдан етиб келди мана қовун билан тарвоз. Hozir borib ustozimga mana shu vilkani shunday bitta tiqib, ham qovundan, ham tarvuzdan ulashaman. Nimaga deganda, u ustoz, ustoz otangdan ulug'. Ustoz kim demoqchi bo'lsangiz, bu Rustam aka Rahmonov. O'zimda ustozim, komandamiz boshi. Boracha bor hunarini, bor o'tgan qiyinchiliklarini bizga o'rgatgan. O'sha qiyinchiliklarda masalan, mana yurdi ham mana yerda chuqurlikmi? Shu chuqurlikda Rustam aka bosib o'tgan. Shu chuqurlikda men bossam hozir tushib ketaman. Lekin shuni Rustam aka mana shu yerda turibdimi? Biz chuqurlikda aynalib o'tib ketyapmiz butun komanda bilan. Nima uchun deganda, Rustam aka shu qiyinchiliklarni ko'rib o'tib bo'lgan inson. Agar hozir Rustam aka bo'lmaganda, shu qiyinchiliklarni biz ko'rib bo'lgan bo'laydik, o'sha yamalarda yotgan bo'laydikmi? Rezultat. Men katta gapirib, karillab gapirib beraman. 2 oy davomida, 2,5 oy davomida YouTube auditoriyasida 850 ming auditoriya yiqqan bu men. Men deb karillab gapiraman. Nima uchun? Bunga Rustam akam sababchi. Sababchi Rustam akam. Assalomu alaykum. Xudo yaxshimisiz? Sonlar yaxshimi? Masan gaziga qiziqardi. Qadirdonlar, akam bir o'ziga 8 ta qalmoq qo'yib, baliqchisi o'tiribdi. Aka, siz uchun ustozimsiz. Ustoz otangdek ulug' deydi. Endi shu. Ana shu O'zbekistonday degan joydan tarvuz qovun keldi-da. Gap yo'q. Yo'q. Rahmat. Endi ham uni tanan chiray qizaqardi. Qanday ekan? O'zbekistonnikida ham qovun zo'r ekan. Yana tarvuz yana bitta voy, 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 voy. Qovun ham zo'r ekan. Siz gap qiling, og'a. Og'a Xorazm Respublikasidan. Xorazmdan o'zimizni montajyor, komandamiz a'zosi. Keng, qancha bo'lib uchun shaylarda yuribmiz-da. Mana shu og'a sababchi bugungi yig'ilishimizga. Bugungi ushlangan baliqlar mana. Mana key bugungi ushlangan baliq. Qovunni yib ko'ring qani. Ashishingizni aytasiz. Tarvuzdan ham bitta o'ng. O'ng, o'ng mana tarvuzdan ham bitta o'ng. Qovun zo'r. Qovun zo'r. Qovun zo'r, qovun zo'r. Yaxshimi aka? Qarochi bor-ku. Bu ikkita baliq biz qilgan xarajatga. Bu ikkita baliq uchun juda katta xarajat bo'ldi. Bilmasam shundan bir ikkita tashadik hali. Mana endi nima bu? Makkala oldik, chervila oldik, bilmasam. Realni мен қармақ бармақ келдік. Оны өзі бір 5000 болды. Ондан көрі балық обыға бұны гашты бошқаша. Гашты бошқаша. Гашты бошқаша. Ушлаймыз ма, ушламаймыз ма? Нима дейді? Миядағы чарчақтарға біз культурны алпамыз ке? Түтілле қоясыз да. Қолатта дам алыпсыз да берді. Ха, бұл кайфыға өтірді. Кайфыға да. Енді ушла. Галычка, ради галычка өтірді. Түшмесе балықлар ham атмосфера қылған болады бүгін. Лекин оғаны бордо. Мінеміз да. Хайрат битті ұшлады. Хайрат ұшлалмаған да, аке. Мен мұны, о-о, омада мінейдім мен мұны. Оз яна битті ұшланса бөлі үші кәпірмаймыз. Хақиқи рыбак екен де тауам. Йо, йо, мен үшін екіншісі құсабыламайды, бірай. Йо, хайын көрәлікті. Яна екіте ұшлашыз керек. Енді құда қоласы. Мен сая бір-екі қармақ алып келем. Шынайсам, бітті өзіңе 5 та қармақ, 5 та. Мен үшін домик тауып Давай, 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 давай. Вау!
ikkita baliq bor. Ali ketdi hisob-kitob qildirishga. Ko'rsating, nechta kilo chiqadi? Primerni. 5-6 kilo. Nechta kilo? Ha, bilasizmi? Ha. 1.5 kilomi? Hammasi? Tan unoq. Seriozmi? Unda bilan tarozi ishlamaydi. Ne, mana o'g'ri emas. İşlemedi. Yusuf Ayşe işlemedi. Ula, yüzüken minus işlemeydi. Ha bu halakla özü 1 kilo 700 çıkardı bu. Ha bu kişikin emez bu. Bunu gel karayın. Buraya mı çıkardın? Yoğdu kuyamız bana. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bu caz kılıç gereği de pol ne? Buna kadar sveji balığı fakat tuz gerek. Başka hiç neyse gerekmez. Yakışılak tuzluyumuz. Mekhir beramız. Mekhir beramız tuz kuyağa uzayız. Oğuz kallasını yaxşı görürsün bunu? Buradan gene koyayım, çıra oluyor. Evet, bu da rol oluyor. İşte değil. İşte alın. Ne olur, alın. Boyanda kızarardı. Ha. Alo. Oo. Oh. Oo. Oh. Monastırdan hazır dik otası yaqın. Oo. Zor, Xudo qoşqur. Ayaq yamo, ayaq yamo. Voy, onasi nemsin. Qo'r, bu yerga. Belgacha berdi. Xizmatlar bo'lib qolsa qayerga murojaat qilishimiz kerak? Yo'q, yo'q, bu faqat mana shu komanda uchun. Komanda uchun. Просто.